Hormela, hormela, hormela. Hormela, yaxshimisizlar? Olma, olma. Shekar, nega shekar? Qochib ketadi hozir. Qochib ketadi? U sizda qalani deb, u daraxtlarimizda olmaxonlar ham qolmadi. Qo'yalay. Yo, olmaxonni tomosha qilish yaxshi, lekin bizani ham tomosha qilib turganlar bor. Olmaxonni bekorga kuzatayotganimiz yo'q. Xo'p, olmaxonni kuzatgandan nima foyda? Uni uddaburonligini qarang. Ha, to'g'ri, Olmaxon chaqqon, uddaburon. Lekin biz ham uddaburonmiz. Voy, bunaqa qattiq gapiraversangiz, Olmaxon tushadi, boshingizga yong'oq chaqadi. Voy! Bo'ldi, ketdi. Bo'ldi, ketdi. Nima qildingiz? Ketgani ham yaxshi bo'ldi, chunki ekran qasida o'tirgan muxlislar bilan salomlashib olishimiz kerak. Assalomu alaykum. Yoshlar kanalining ashaddiy muxlislari, qalblari sportga limmolim oshno bo'lgan muxlislari. Biz uddaburonmiz. Shou dasturi yana xonadoningiz mehmoni. Ko'rib turganingizdek, bizni qarshimizda, bizni yonimizda, bizni atrofimizda ishtirokchilar. Ha, 3ta jamoa. Bugun 3ta jamoamiz bellashuvlarga tayyor holda shay bo'lib turishdi. Aha, juda ham yaxshi. Keling, vaqtni o'tkazmaymiz-da. Tezroq ishtirokchilar bilan, jamoalar bilan tanishtirib olsak. Birinchi jamoa kim? Birinchi jamoa kim bo'lardi? Har doimgidek, mana Mirzoq akam boshchiligidagi Maroqli Xordiq teatr studiyasining aktyor va aktrisalari. Ha, demak, Maroqli Xordiq teatr Mirzoqit. Labbay. Maroqli Xordiq katta qo'g'irchoq teatri, to'g'rimi? Aha. Maroqli Xordiq katta qo'g'irchoq teatrining asosiy vazifasi nimadan iborat? Maroqli Xordiq katta qo'g'irchoq teatrining asosiy vazifasi bu bolalarga quvonch ulashish. Eng muhimi, sizlarga quvonch ulashayotgan insonlarni safida biz ham bo'lishni xohladik va sizlarni ushbu shou dasturimizga taklif qildik. Biz ishonamizki, bugungi dasturimizdagi shartlarni bajarib, yuzingizda kulgu, tabassum albatta paydo bo'ladi. Faqat kimlarnidir quvontirib emas, o'zingizni ham quvoninglar deb chaqirdi. Yaxshi. Bundan biz minnatdormiz. Demak, birinchi jamoamiz Maroqli Xordiq katta qo'g'irchoq teatrining aktyorlari. Aktyorlar jamoasi. Aha, juda ham yaxshi. Ikkinchi jamoa bu baz bir yigitlari bizda oldingi dasturlarimizda ham kelishgan, qatnashgan. Bahodir Vans boshchiligida taqlid shou jamoasi. Aha. Avvalgi shou dasturlarimizda qiziqchilarni yig'ib kelgandilar. Endi bugun taqlidchilarni yig'ib keldik. Serqirra san'atkor, serqirra ijodkor desa ham bo'ladi. Sizga bir narsa aytaymiz. Yiqilgan kurashga to'ymas degan bir xalqimizda naql bor. Aha, demak, Bahodir Vays mana shu dasturda birinchi o'rinni olmaguncha kelaveradi, kelaveradi, kelaveradi. Avvalgi shou dasturimizda ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan edi. Ikkinchi o'rinda yomon natija emas, Bahodir menimcha. Bugun ko'rsatuv ham shou tarzida o'tadi. Bugun juda ham ajoyib tayyorlanib keldik. Men boshda o'zi 3-chi yigitimizni ko'rsatmaymiz, sir bo'lib qoladi bu. Ha, 3-chi yigitlar bosh haqiqatdan ham. Yo'q. Surpriz. Surpriz. O'tgan safar ham shunday bo'lgandi. Aha, o'tgan safar ham shunday bo'lgandi, to'g'ri. Bahodir Vays har safar bizga biror bir surpriz bilan tashrif buyuradi. Albatta, surprizsiz tashrif buyurmagan. Aha. Taqlid shou deyapsizlar guruhning nomini. Kimlar bugun ishtirok etadi? Estradamiz yorqin yulduzlari, ajoyib san'atkorlar, O'zbekiston xalq artistlari ishtirok etadi. Nima deysiz? Endi bitta kamera, bitta mikrofon. Bu yog'i ko'rsatib boshlanaveradi. Qoyil, qoyil, juda ham yaxshi. Buyuk san'atkorlarimiz, ustoz san'atkorlarimiz. O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov hamda ustoz san'atkorimiz Soyib Xo'jayev. Qoyil, qoyil, juda ham yaxshi. Demak, ikkinchi jamoa taqlid shou jamoasi. Jamoasi. Xo'sh, uchinchi jamoa. Uchinchi jamoa jiddiy yigitlarmi yana? Yo'q, bu jamoamiz alohida bizga ariza bilan
murojaat qilishdi. Ha, hech kim majburlab olib kelmadi. Yo, yo, hech kim majburlagani yo'q. Qatnashasan, g'olib bo'lasan degan. Bularning o'zidan shu fikr chiqdi. Biz albatta boramiz. Hisobchilar faqatgina kompyuterni oldida, faqatgina miya bilan hisob-kitob qilib g'alaba qozonmaydi, balki sportni sevamiz deb hisobchilar jamoasi tashkil. Hisobchilar jamoasi qo'yil, juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Aha, hisobchilar jamoasi. Lekin sezdingizmi? Nimani? Men hisobchilarning orasida bir insonni juda ham ko'zimga issiq ko'rinib taniyapman shekilli. O'zi har safar har dasturimizda sizni ko'zingizga kimdir issiq ko'rinadi. Men o'rtada turgan hisobchimiz nafaqat hisobchi. Aha. Qaysidir bir serialda ko'rganman-da. Qaysi serial? Balki mana shu tipaj, shu ko'rinish, soqollar, balki yana davom etayotgandir ha serial. Yangi bir serialda rol o'ynayapman. Shuning uchun soch soqoli maxsus o'stirilgan. Bu serial nomi tayyor bo'lgandan keyin sizlarga surpriz qilib aytiladi. Voy, juda ham yaxshi. Xo'sh, qaysi serialda rol o'ynayotganingizni sir tutganingiz yaxshi bo'ldi, chunki bu yerda Bahodirning siri keldi. Ha, kutib oling. Ajoyib san'atkor, so'z ustasi G'ayrat Ahmedov. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan ajoyib bir shoumizni guvohi bo'lamiz. Albatta. Assalomu alaykum. O'zichi sahar talam saharroq turib soat 3 qoralab yo'lga chiqib, atay mana shu ko'rsatuvga suratga tushaman deb keldim. Qo'ya, juda yaxshi. Assalomu alaykum. Qo'ya, demak bu G'ayrat Ahmedov taqlid qilgan inson bu Beknazar bo'ladi. Beknazar, kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, nasib. Men bilaman Beknazar birozgina uzoq yo'ldan keladi. Beknazar hozir mana shu kelishda bilasizlarmi qayerdan kelyapti? Andijondan. Yo'q, Qoraqalpoq. Yo'q. Ha. Yo'q. Jizzaxning Zomin tumanidan kelyapti. Zomin yigitlaridan. Yo'q. Qo'yin. 5 daqiqa oldin telefon qildim. Keling, siyomga bo'lasiz. Zomin aytdi. Qo'yin. 5 daqiqada Zomin aytdi. Eng asosiysi barcha jamoalar shu yerda. Endi esa biz shou dasturimizni, ya'ni musobaqalarimizni shartlarimizda boshlasak ham bo'laveradi. Albatta. Demak, birinchi shartga tayyor bo'lsangiz, qani maydonchamizga yo'l olamiz. Birinchi shartimizni boshlaymiz. Birinchi shartimizni o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Qonun qoidalarini Barot tushuntirib o'tadi. Birinchi shartimizda eng asosiy vazifamiz qarshimizda turgan rang-barang quvnoq tuvaklarni yorishdan iborat. Qaysi jamoa birinchi bo'lib ushbu tuvaklarni taqqillatib nayzachalar yordamida yora olsa, demak, o'sha jamoa birinchi shartimiz g'olibi bo'ladi. Lekin tuvaklargacha, manzilgacha bo'lgan masofalarda ba'zi bir bosqichlarimiz bor, ko'rib turibsiz. Haqiqatan ham bu to'siqlardan o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana bu fishkalardan yog'ochlarga osilgan holda achkilarni taqib olib o'tib olamiz va sakrong'ichlardan sakraymiz. Ana undan so'ng tufaklarni yorishimiz kerak bo'ladi. Demak, agarda kimda-kim xato qilsa, fishkalardan aylanib o'tishda g'irromlikka yo'l qo'yilsa yoki berilgan buyumlar oyoqdan boshdan chiqib ketsa, oyoq yerga tegsa boshdan boshlanadi. 20 marta to'xtovsiz sakrashimiz kerak sakragichda. Shundan so'ng tuvaklarni yorishga ruxsat beriladi. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Unday bo'lsa, men o'z joyimni egallang. Tayyor bo'lsangiz, 1, 2, 3, shart boshlandi. Boshlandi. Qani. Kezlasang, shartni birinchi bo'lib hisobchilar o'tinglar, to'liq. Yo'q, yo'q, boshidan. Hisobchilar boshidan. Axir bu yerda hakam bor. Yaxshi. Qo'y, oyog'imizga tushib qoldi. Taqlidchilar boshidan. Qo'y, maroqli hordiq. Katta qo'g'irchoq teatr jamoasi birinchi bo'lib sakrog'ichga yetdi. Xo'sh, demak, 20 marotaba sakrashimiz kerak. Hisobchilar ham yetib keldi. 20 marotaba 1 2 3 boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 barakalla. Ana endi pufaklarni yoramiz. 1 2 3 4 5 6 yo'q boshidan. Demak, boshidan. Xo'sh, taqlidchilar, xo'sh, qani kim sakraydi? Beknazar, tayyormisizmi? Qani, 1 2 3 boshladik. 1 2 3 yo'q. Xo'sh.
Bir xalay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 boshidan. Demak boshidan. Bek nazar boshidan tezlashamiz. Xo'sh. Boshidan. Xo'sh, bu yerda nima bo'lyapti? Aktyorlar jamoasida 3 ta qo'l. Xo'sh, xo'sh, mana qani tezlashamiz. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Oferin! Barakalla! Şartlı birinci bo'lib maroqli hordiq katta qo'g'uchoq teatr jamoasi bajarib bo'lishdi. Qoyil, qoyil, qoyil. Boshida. Xo'sh. Bu yerda esa, bu yerda esa qolgan jamoalar hali ham sakrong'ichda sakrashdan ovora. Xo'sh, Beknazar nima bo'lyapti? 1 Beknazar. Davom etamiz. Xo'sh, demak, ikkinchi o'rin uchun harakat. 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 barakalla. Tufaklarni yoramiz, Beknazar, tufaklarni yoramiz. Xo'sh, tezlashamiz. Demak, tufaklarni yorishimiz kerak. Boshidan. Yo'q. Yo'q. Boshidan. Barakalla. 1 2 juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Xo'sh. Xo'sh, barakalla, barakalla. Aha, marhamat, tezlashamiz. Xo'sh. 3 4 Yaxshi. Ya, barakalla ikkitasi. Yo'q. Boshidan. Qo'yil, xo'sh. Qaraqam davom etmoqda. Yo'q, marhamat. Xo'sh. Xo'sh, marhamat. Shart qal tugagani yo'q. Qani, nayzachalar qayerda? Yo'q. Barakalla! Oparin! Xullas kalom, birinchi shartimizda 3 balni aktyorlar jamoasi qo'lga kiritishdi. Xo'sh, ikkinchi o'rinda, ya'ni 2 balni esa taqlid shou jamoasi qo'lga kiritdi. Ha, qoyil, joyimizga o'tirib olamiz. Va nihoyat 1 balni, ya'ni birinchi shartimizni 3-chi bo'lib bajargan, mana peshonalardan makaday ter oqayotgan jamoa bor. Bu hisobchilar jamoasi. Ha, bir balni qo'lga kiritishdi. Hozir bu yerda kimdir ko'p ball oldi, kimdir kam ball oldi emas. Chunki oldinda hali shartlarimiz bor. Ana o'sha shartlardan keyin g'olib aniqlanadi. Aynan, ikkinchi shartimiz hisob-kitob sharti bo'ladi. Aha. Surprizlarga boy. Marhamat, sizlar dam olishingiz mumkin. Biz esa ikkinchi shartga tayyorgarlik ko'ramiz. Mana aziz do'stlar, bizi yoshlar telekanali. Biz uddabronmiz degan ko'rsatuvga. Nima qilyapsiz? Yo, uddabron so'zni o'ylayapman. Yo, uddabron so'zchi sizga taalluqli emas ekan. Yo, o'shaning adashib kelib qolibmiz deb aytmoqchi edim. Hozir sizlar bo'lyapsizlar hangi? Ko'zoynak toza-ku, ko'rmadingizmi? Chappa taqib olibman uni. Eng qizig'i borki, siz nega men sizga aytdim, nega qarab o'ynang dedim. Siz nima qildingiz? Men o'zimga qarab o'ynadim. Yaxshi. Yo, biz yana xunish bo'lgansiz. Xuddi sovuqda qolgan. Yo, zomin sovuqan aytgancha. Sovuqda qolganda xunish bo'lgan. Boshlovchilarimiz, operator yigitlarimiz. Rahmat bo'ldi. Hammalarga rahmat, to'g'risi bularni ozgina og'riq qilib qo'ydik. Rahmat. Mayli. Nima bo'lsa ham bo'lsin, ikkinchi shartni xudo xohlasa. Xudo xohlasa yetamiz, ha? Bunday bo'lmaydi. Buni bizga atalib kattasi berib qo'ygan, oyog'im ochib ketib qoldi. Soch turmakda shu soch turish kerak. Siz gavdangizga qarang. Yo'q, qarang, biz borki sizni chaqqaroq deb o'ylab, hatto shunaqa kattasini qo'yib qo'yishgan bular. Targalarni kichkina oyoq loyiq kelyapti. Men kiyib ko'rdimmi? Ayniqsa-chi, Bahodir aka. Ana bu shahar yorishmaydi, omadli keldi. Mana yugurishda ham to'g'risi sizlarga qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin. Mazza qilib olib ketdim. Juma bo'yiga o'xshab. Rahmat. Endi shaqacha ko'tarib, sizni ulug'lab oborsak-ku, siz hamma narsa. Mana 20 ta sakrash kerak-da. Shu 20 ta sakrash 20 marta qaytardik-da. Yo, lekin o'sha sakrash qiyin ekan. Mana mana bu narsa borki, bu ko'zing goma qiynar bu. Yo'q, faqat men taqib ko'rdim. Faqat bu ozgina mashinchagina joy olar ekan. Arqa o'tgan qaytgan bilmas ekansiz menda. Mana birinchi shartda g'olib bo'ldik. Endi ikkinchi shartda ham g'olib bo'lishimiz kerak. Tushundinglarmi? Tayyormisizlar? Charchab qolmadinglarmi? Yo'q. Hamma narsa otsam, mana bu narsa qolib ketdi. Shuni olib kelib mana.
Menga qarang boshla. Ikkinchi shartda mana shu kiyish bormi? Hozir kiyib olaveray. Yo'q, yo'q, ikkinchi shartda bu narsa umuman ishlatilmaydi. Nimaga? Ikkinchi shart umuman boshqacha. Ya shu bo'lsa, shu yaxshi. Bizga yoqdi shu shart, to'g'rimi? Biz mana shu shart bo'lishini xohlaymiz, yana. Yo'q. Bu birinchi shart deb buyumlar, ikkinchi shartda bundan ham zo'r buyum. Bo'l Nosir aka qarashiga. Hozir. Bo'ling aka. Tabrikleyman sizlarni ham barchangiz tabrikleyman. Demak, birinchi shartda g'alaba qozondinglar. Albatta. Kimning hissasi ko'p bo'ldi? Mana shuni. Aka, chunki bu bizga lob loyiq keldi. Ha. Oyog'imizdan chiqib ketmadi. Jamoizga yana bir nafar odam kerak emasmi? Boshladik. Qaysi jamoa? Bular ham bormiz jamoada hozir. Navbat ikkinchi shartga. Qani marhamat, ketdik. Qolishdim. İkinci şartka hamma yok. Hamma narsa tayyor. Hamma narsa tayyor. İştirakçılarımız ham tayyor. Ana mo'ralar nima bo'ladi o'zi nima qo'yadi? Aha. İkinci şartımızda maqsadimiz bitti. Mana bunday rangli kartochkalarni qo'lga kiritish. Bir dona emas, 3 tasini. Qaysi jamoa birinchi bo'lib 3 ta rangli kartochkani qo'lga kiritsa, demak o'sha jamoa ikkinchi shartimiz g'olibi bo'ladi. Bu kartochkalar qayerda? Bu kartochkalar u ana yerda turgan idishlarning ichida. Yozuv bor. Agarda rangli kartochkaga tushira olsangiz, rangli kartochka bilan rag'batlantirib borilasiz. Agarda otgan koptokchangiz mana shu idishlarning ichiga tushmay qolsa, mana bu yerda chiroyli men yaxshi ko'radigan bo'yoqlar bor. Bir-biringizni shunday bejangki, uyga borganda uydagilar tanimasin. Ana, boshladik. Tushdi. Oparing, qo'yil. Demak, bizda bu yerda birinchi bo'lib tushgan so'z bankrot edi. Demak, men hozir bitta kartochka olishga haqliman. Umumiyatingiz, agar u rangli kartochkaga tushganda, bankrot degani kartochkani joyiga qo'y degani. Yarashadimi yo'qmi? Yarashadi. Axir mo'ylo. Shop mo'ylo qilyapsizmi, shop mo'ylo? Xo'sh, marhamat, boshladik. Sekin. Qo'yil. Demak, ofaring qo'yil. Bizda bu yerda rangli kartochka. Taqlid show birinchi rangli kartochkani qo'lga kiritishdi. Xo'sh, davom etamiz. Ofaring qo'yil. Demak, yaxshi. Qani? Oparin, qo'yil. Aha, masxarabozni yaratyapmiz. Bo'ldi, yetadi. Bahodir, marhamat. Bahodir bizda avvalgi dasturlarimizda ham ishtirok etgan. Xo'p, demak, sariq rang Bahodirga ko'proq yarashadi degan maqsadda nimandadir Quyosh paydo bo'ldi. Quyosh peshonasi yarqiragan bola bo'ldi. Barakalla, qoyil. Yetadi, rahmat. Davom etamiz. Shunisi bilan qiziq bizda. Marhamat. Yaxshi. Qoyil. Qorayadi endi qorayadi. Qoyil. Qarang. Barakalla, juda ham yaxshi. Oparin! Demak, xo'sh, bek nazar. Faqirdagisi yo'qmi bo'yoqni? Yo'q, faqirdagi yo'q. Nimadirga o'xshadi, nimadirga o'xshadi. Qo'y, demak. Kim biladi? Qilar, vaziyatga qarab qilar o'zgaraveradi. Qaranglar, bu tretkan ekan. Undan ko'rsatinglar. Qani? Oparin. Bo'yoq. Xo'sh. Bo'yoq. Demak, yashil travma. Oparin, qo'yil. Yaxshi. Xo'sh. Tayyormisizlar? Men tayyorman. Bari tushmaydi. Qo'yil. Bu urushdan kelayotgandir. Ha? Qana rang turyapti. Urushdan kelayotgandir. Oparin. Va nihoyat. Yaxshi. Aksus. Bo'yoq. Rangli kartochka. Mana u emas, rangli kartochka bo'lmasa, nariyoq qizish kerak. Xo'p, demak, Ranton. Ranton. Qani? Tushdi. Oparin.
Demak, barakalla. Dilmurod. Dilmurod birinchi rangli kartochkani qo'lga kiritgan edi. Aha. Demak, bu yerda Bahodir uni bankrotga uchratdi. Demak, bu degani rangli kartochkani qaytarib joyiga qo'yamiz degani. Oparin, qo'yi. Tabiat qo'ynida bankrotga uchragan odam. Tabiat qo'ynida to'xtadi. Oparin! Qo'yi, demak bizda bu yerda rangli kartochka olish kerak edi. Siz maynez oldingiz. Tushmadi, tushmadi. Bo'ladi! Qo'yi, marhamat. Yuting, yuting, yuting. Yoqimli ishtaha. Xo'p. Oparin! Nima? Rangli kartochka. Rangli kartochka, yaxshi. Aktyorlar jamoasi. Ha, qo'yil protokol yoniga. Bo'yoq. Aha, yaxshi. Barakalla, barakalla, juda ham yaxshi. Davom etamiz. Xo'p, davom etamiz. Tezlashamiz. Safni buzmanglar, iltimos. Yo'q. Qayoqqa? Demak, bo'yoq. Qayoqqa? Xo'sh. Qani? Ay, ay, ay. Bu bolani ham men yerga jo'nataman. Aha, demak, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Oparin, qo'yi. Olaymikin, olmaymikin? Nima? Olaymikin. Nima? Xo'sh. Bankrot, bankrot. Bankrot. Demak, bizda bankrot. Rangli kartochka qani? Qani rangli kartochka? Qani rangli kartochka? Hop, keb yoqqa mana deb qo'y. Qassob janoblari. Mayli, hop. Xo'sh, demak, qassob janoblari bugun kakirlardan foydalanmoqchi, marhamat. Xo'sh. Oparin, qo'ya, yaxshi. Yaxshi. Afsuski, afsuski. Ne foyda? Boraymi o'zim? Kakiringiz sizga rangli kartochkani olib keldi. Vay! Barakalla! Yashil kartochka, yashil kartochka. Iltimos, mana shu narsani olib qo'yilishu, asab qo'lida. Hurmatli jamoa ishtirokchilari, mana bunday moslamalardan foydalanishni tavsiya qilaman. Xo'sh, Begnazar, qani marhamat. Bir, ikki, uch. Ishta. Qaram qo'shni yorim deganlaridek. Xo'sh. Kartochka, kartochka. Rangli kartochka. Taqlid shouda ham bitta kartochka bor. Yaxshi. Marhamat. Hisobchilar. Qo'yil, yaxshi. Rangli kartochka. Har bir jamoada bittadan rangli kartochka bor. Demak, oshpaz janoblari. Marhamat, oshpaz janoblari. Qani? Xo'sh. Hop. Oqsab qo'yamiz, qarsak chalib qo'yamiz. Nima? Rangli kartochka, qo'yil, yaxshi. Oparin. Bari. Xo'sh. Ketdimi? Chiqdi. Yes. Barakalla. Nima? Rangli kartochka. Ikkita, ikkita, ikkita. Mayli. Xo'sh, qani, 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 qani. Bitta rangli kartochka va g'alaba. Barakalla, qo'yi. Nima? Bankrot. Bankrot degan bo'lardim, lekin bankrot emas, rangli kartochka. Aktyorlar jamoasi, o'yindan chiqib turamiz. Shartimiz shu yerda to'xtatiladi. Chunki taqlid shou jamoasida, taqlidchilar jamoasida ikkita rangli kartochka bor. Hisobchilar jamoasida esa bitta rangli kartochka bor. Aha, qo'yi. Ha, o'tib qopti. Demak, shartimiz o'z nuqtasi ketdi. Bundan ko'rinib turibdiki, bu shartimizda 3 ballni aktyorlar jamoasi. Aktyorlar jamoasi qo'l kiritdi. 2 ballni taqlid shou jamoasi. Aha. Va 1 ballni 1 ballni hisobchilar jamoasi. Nomer ajib. Demak, shartlarimiz davom etadi.
Azizlar, mana ikkinchi shartimizni ham bar nihoyat yakunlab oldik. Hammada o'ziga yarasha san'at asari tipratgan, chiroyli qoshli, deya aytaylik, qo'ziqori mana. Bahodir akada o'rmon xo'jaligi bor. Beknazar, yana boshladingizmi? Ha. Qachon yig'ishtirasiz shu telefonni? Qayer yo'q, azizlar. Yo, qarang, mana san'at asarini ko'rsatmoqchiman men xalqqa. Qimmatga ketadi lekin. Qimmatga ketadi bu san'at asari, lekin bitta gap, bizda 3 ta kartochka bo'lish kerak edi. Kim bankrotga tushirib qo'ydi, shuni topolmayapman men. Tuzugina o'ynab turuvding. Yo'q, ko'p to'ng. Menga bermaysan, men shu ko'p to'ngni yorib tashlamayman. Bankrot sarf qilib tushmadik, biz yutmaymiz. Yorishmadik, uni bitta bossangiz bo'ladi. Kimdir tushirolmadi. Kim tushirolmadi shu? Bankrot qildi-da kimdir. Lekin o'shani men topsam rahmat aytaman. Muhimi g'alaba emas, muhimi ishtirok. Top-top. Jamoaga rahmat. Aktyorlar jamoasi juda ham ajoyib ekan. Ayniqsa oshpazimiz. Lekin bitta narsa, biz bekorga yutqizib bermayapmiz. Biz qizlarni hurmat qilyapmiz. Dizomindan kelgan gentlemen. Endi hozir kim olomani kartishgan? Men oldim. Men oldim. Mamamni oldim. Olganing yo'q. Ofiksini oldimmi? Oldi. Men oldim, bu bankrotga tushirdi. Yo'q, men ikkita olmadim. Men ikkalasi men oldim. Kim olmadi hozir? Hammamiz oldik. Siz ikkita oldingiz, bittasi bankrot bo'lib tushdi. Yo'q, meni qo'limda ikkita turuvdi. Kim ololmadi hozir, vijdon bilan aytinglar. Oldingiz. Oxirgisini kim oldi? Men oldim. Ol. Sizchi? Men olganimni bu bankrotga tushirdim. Siz hozir olmadingizmi? Yo'q. Choy damlab keling. Beriyo. Bu jazo. Keyingi shartda ham siz yaxshi ishtirok eta olmasangiz, sizga ham jazo bor. Tushundingizmi? Qani, keyingi shartga ketdik. Yoshlar, uddaburonlar, 3-chi shartimizga navbat yetdi. 3-chi shartimizda jamoalar 3ga bo'linadi. Birinchi jamoalar 3ga bo'linishini bildim. Nega koptugimiz bunaqa yumshoq, yengil? Aka, buni qarang yuzi. Nima deyapti buni? Nima deyapti? Kulib turibdi. Men sportni yaxshi ko'raman deyapti. Har gal biz professional futbol to'pidan foydalanardik. Ha. Gol urish juda ham oson. Xo'sh, bu gal ozgina mukammallashtirdik. Salgina jamoa ishtirokchilari qiynalsin deb, aynan mana shu yengilgina, xuddi futbolga o'xshagan koptokchani tanladik. Birinchi ishtirokchi koptokni belgilardan aylantirib, olib o'tib borib, belgilangan nuqtaga qo'yib, darvozaga to'p tepadi. Darvozada esa raqib jamoadan bitta ishtirokchi darvozabon vazifasini bajaradi. Agarda ishtirokchi darvozaga gol ursagina, keyingi jamoadoshiga start beriladi. 3ta chelakchamizni, rang-barang chelakchamizni ichidagi koptokni topib, 20 marotaba tennis koptokchasini raketka bilan urish kerak. Xo'sh, demak, bu shartimiz vaqtga qaraladi. Qaysi jamoa qisqa vaqt ichida shartni bajarsa, ana o'sha jamoa yuqori ballni qo'lga kiritadi. Ha. Gol bo'lmasa, gol urguncha davom etadi. Men esa vaqtni belgilayman. Men esa joyimga ketdim. Jahongir, tayyormisiz? Hisobchilar jamoasi birinchi bo'lib shartimizni boshlaydi. Darvozada esa sizlarga qarshi aktyorlar jamoasidan bir ishtirokchi. Tayyor bo'lsangiz, 1, 2, 3, vaqt ketdi. Xo'p, demak. Ichkalarga tegmasin ilojini boricha. Yaxshi. Xo'sh. Tezlashamiz, vaqtimiz o'tib bormoqda. Belgilaymiz, oq nuqtaga qo'yamiz. Demak, darvozada darvozabon gol ketdi, keyingi ishtirokchi. Tezroq tezlashamiz. Suv yo'q, to'kamiz, seni to'kish kerak. Kelani to'kib olamiz. Xo'sh, mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Birinchi jamoa, hisobchilar jamoasi nechi soniyada bu shartni bajara olishdi? Hisobchilar jamoasi 3-chi shartimizni 52 soniya vaqt ichida bajarishdi. Hayır, 52 soniya. 1 daqiqaga yetmadi. Ko'ramiz, navbatdagi jamoalar nechi soniyada yoki daqiqada shartni bajarishadi. Qani marhamat. Mirzoxta aka, tayyormisiz? Yo'q, tayyorman men. Biz boshladik, vaqt ketdi. Yaxshi. O'tmadi, yaxshi. Yaxshi. Shoshmay turamiz, gol bo'lgandan keyin bero turamiz. Yaxshi. O'ting, mana. Oq nuqtani belgilang, oq nuqtani belgilang. Vaqt. Vaqt ketdi. Voy bo'. Vaqtga.
Ha. Yo'q. Yo'q. Voy, tezlashamiz. Tezlashamiz. Oyoq kiyimlar yechilgan. Yo'q. Xo'sh. Yo'q. Belgilaymiz, belgilaymiz. Ha. Hammir to'xtaki. Xo'sh. Go'l. Go'l. Tezlashamiz. Suvni topamiz, topamiz, topamiz. Xo'sh. Xo'sh. Qaysi birida? Qani? Mana, mana olamiz, olamiz, tezlashamiz, tezlashamiz mana. Hop. 20 ta. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Bo'ldi. Uchinchi shartimiz ne? Aha. Maroqli hordiq katta qo'g'irchoq teatri aktyorlari. Xo'sh. 1 daqiqa yo 5 soniya ichida bajarishdi. 1 daqiqa yo 5 soniya. 1 daqiqa yo 5 soniya. Endi esa navbat taqlid show jamoasiga. Ketdik. Vaqt boshlandi. Xo'p, demak boshladik. Bahodir yaxshi. Turamiz, ha. Voy, bemalol yengil koptokda qanday bo'lar ekan? Aha. Qochib ketaveradi, aha. Xo'p. Yaxshi, oq nuqtani belgilaymiz. Xo'p. Tezlashamiz, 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 tezlashamiz. Bir urinishda. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, urinishda. Qaysi biri? Qidiramiz, qidiramiz yana. Qaysi biri? Bo'ldi, mana, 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 mana. Berroq, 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 mana, mana. Xo'sh, tezlashamiz. Voy! Tezlashamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 boshlandi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 3-chi jamoamiz. Taqlid show jamoasi 3-chi shartimizni 55 soniya vaqtni tushda bajarishdi. 55 soniya. Bu degani, bu degani 2 balni qo'lga kiritdinglar degani. Demak, 3 balni aktyorlar jamoasi qo'lga kiritdi. 1 balni esa yaxshimisiz? Ha. Aktyorlar jamoasi 1 balni qo'lga kiritdi. Rahmat sizga. Bizni qisqa muddat bo'lsa ham xursand qildingiz. Tanish bilishdik. Xo'p, demak, 2 balni taqlid show jamoasi. 3 balni esa hisobchilar jamoasi qo'lga kiritdi va nihoyat, va nihoyat. Umumiy hisob kitobni e'lon qilamiz. Ha. Umumiy hisob kitobni e'lon qiladigan vaqt keldi. Demak, bizda 5 balni qo'lga kiritgan jamoa bor. Bu hisobchilar jamoasi. Va nihoyat. Va nihoyat eng oxirgi shartimizda ular uyg'ondi. Ha. Agarda bundan keyin nechta shart bo'lsa, 3 balldan ketma-ket qo'lga kiritishardi. 2-chi o'rin ham bor, 2-chi o'rinni 6 balni qo'lga kiritib, 6 bal bilanmi? 6 balni qo'lga kiritib, taqlid show jamoasi qo'lga kiritib. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Chidimda bir dosam. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Demak, 7 bal bilan bugungi biz uddaburonmiz show dasturini aktyorlar jamoasi qo'lga kiritishdi. Yaxshi, yaxshi. Mana shunday ko'taringki kayfiyatda biz yana sizlar bilan bir haftaga xayrlashamiz. Yana didor qadar ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar. Omon bo'linglar. Xayr.